Barchaga salom dostlar. Sizlar bilan Kinomen kanali. Bugungi videomizda ehtirosli drama filmini ko'rib chiqamiz. Film Tessa ismli qizning shaharga o'qish uchun kelgan joyidan boshlanadi. Bu uning onasi, yonidagi esa baxtqaro yigiti edi. Keyin esa u xonaga kirib, bir qiz bilan tanishadi. U qizning ismi esa Steph edi. Lekin Steph qizning onasiga negadir yoqmaydi va qizni boshqa xonaga ko'chiradi. U birinchi kuni Landon ismli bir yigit bilan tanishadi. Keyin esa tezda yuvinib xonasiga chiqqan paytda xonasida bir yigit kitob o'qib o'tirgan bo'ladi. Keyin esa qiz unga tashqariga chiqib turishi va kiyinib olishini aytadi. Yigit esa rad javobini berib chiqmasligini aytadi. Shu kezda Steph kelib qizni bugungi kechaga taklif qiladi va yigitni birga olib chiqib ketadi. Shundan so'ng u kechada qizlar va yigitlar haqiqat yoki jasorat o'yinini o'ynashadi. Qiz haqiqatni tanlamay jasoratni tanlaydi. Jasoratda esa yigit bilan o'pishish shartda tushadi. Keyin ular qisqa bo'sa olishadi va uni bir qiz suratga olib oladi. Shundan so'ng qiz uyalib chiqib ketadi. Keyin esa bir xonaga kirib, kitoblar bilan band bo'layotgan bir paytda yigit uning orqasidan keladi. Bu xona yigitning xonasi edi. Shundan so'ng ular ozgina bo'sa olishmoqchi bo'ladi, lekin qiz xohlamay chiqib ketadi. Ertangi kungi leksiyada o'qituvchi Roman Gardens ismli bir shaxsni o'quvchilarga gapirib beradi va yigit ham keladi. Shundan so'ng har xil muhabbat haqidagi hangomalar boshlanib ketadi va qiz yigit bilan urushib qoladi. Keyin esa yigitni Landonga yomonlay ketadi. Keyin esa Landon Harding unga uzoq qarindosh bo'lishini aytadi. Chunki Landonning onasi Hardingning otasi bilan birga yashardi. Keyin esa yigit qizning oldiga boradi va uzr so'raydi. Keyin esa qizga ko'lga borib cho'milib kelishlarini aytadi. Qiz esa rozi bo'ladi va u bilan birga ko'lga boradi. Yigit ko'lga tushib oladi. Uning ortidan qiz ham tushadi. Shundan so'ng ular birga ehtiros bilan bo'sa olishadi. Bu voqealardan keyin yigit va qiz anchagina yaqin bo'lib ketishadi va barga borishadi. Shundan so'ng yigitning do'sti kelib qoladi va qiz ham keladi va ular anchagina suhbatlashishadi. Keyin esa ular alohida birga yolg'iz qolishadi va qiz ularning muhabbatiga ishonmasligini aytib, birga tortishib urushib olishadi. Keyin Tessaning jahli chiqib ketib qoladi va unga shu kecha Landon telefon qiladi va undan yordam so'raydi. Tessa uyga kirganda hamma yoq ostun-ustun bo'lganligini ko'radi. Landon esa unga Harding otasining to'yi bo'layotganligini bilmagani va shuning uchun juda ham jahli chiqib ketganligini aytadi. Keyin esa qiz tashqariga hovuzni oldiga Hardingning oldiga chiqadi va Harding bu paytda juda ham mast bo'lib sharobga bo'kkan edi. Shundan so'ng ular tunni birga o'tkazishadi. Ertasi kuni esa unga Noy 7 marta qo'ng'iroq qilgan bo'ladi va shoshapisha Noyning oldiga boradi va unga "Do'stimga yordamlashdim" deb aytadi. Noy esa Hardingni ko'rib qolib, hammasini tushunadi va jahli chiqib ketib yuboradi. Shundan so'ng Noydan ayrilganligini his qilgan qiz kun bo'yi xafa bo'lib yuradi. Lekin yigit bilan qiz yana uchrashishni boshlaydi va ular darsga ham bormay bir-birlari bilan doim birga bo'lishni ham boshlashib yuboradi. Va shundan so'ng uning onasi bu voqealardan bilib qolib, qizdan jahli chiqadi va endi o'qishiga pul bermasligini aytadi. Lekin Harding uy olib birga yashashlarini aytadi. Bu kunlarda Hardingning otasi va Landonning onasi birga to'y qilishayotgan edi. Bu fursatdan foydalanib qiz va yigit jinsiy aloqa qilishadi va vannada birga o'tirishadi. Yigit esa qizning orqasiga "Men seni sevaman" deb yozib qo'yadi. Shundan so'ng qiz kitob o'qiyotgan paytda Harding va Mollydan juda ko'plab SMS'lar kelgan bo'ladi va yigit tashqariga chiqib ketadi. Shundan so'ng kun bo'yi qiz uni kutib yotadi. Keyin esa Jayce ismli yigitning dugonasidan bir xabar kelib qoladi. U xabarda esa Tessani kafega taklif qilishgan bo'ladi. Shunda Tessa Harding bilan ularga birga yashayotganligini aytadi. Shu paytda Hardingning asl basharasi ochiladi. U do'stlari bilan o'yin o'ynayotgan paytda Tessani jinsiy aloqa qilib tashlab ketishini aytadi. Shunda Tessaga bu narsa juda ham qattiq botib, yomg'irda tashqariga chiqib ketadi. Shundan so'ng onasi bilan ham yarashib oladi. Keyin esa Noy bilan ham munosabatlarini to'g'irlab oladi. O'quv yili ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Shunda Tessa
muassasaning o'qituvchisi qizga Hardingdan kelgan xabarni beradi. Bu xatda butun dunyo menga qarshi chiqsa ham baribir seni sevaman deb yozilgan bo'ladi va shundan so'ng kino ham o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, agarda kino yoqqan bo'lsa, likelaringizni ayamang, kommentariyaga ham fikringizni yozishni unutmang. Barchaga xayr.